Porodo brendidan hozirgi kunda trendga chiqqan mobilograf yo bo'lmasa sayohatga chiqqanlarga kontentda yordam beradigan yangiligimiz keldi. Sizlarga bitta ochib ko'rsatamiz. Magnetik griplarimiz, buni ustida qulayligi, o'zini qo'shimcha telefon uchun power banki ham bor ekan. Birgalikda ochib ko'ramiz, aksiya obunachilari. Ha, ko'ringlar. Bu yerdan o'chirib yaqiladi va bu yerdan syomka uchun boshqaruv. Qo'shimcha o'zini svetlari bo'ladi. Agar kimga qiziqarli bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Telefonga ham solib hozir ishlatib ko'ramiz. Telefonga MagSafe'li tushadi va zaryadka ham beradi. Bu yerda o'zini mana zaryadka foizlarini ham ko'rsatib qo'ygan. Undan tashqari, ha, svetlari ham sensorli bo'ladi. Bilet yonadi. Telefonga ishlashini ham ko'rsatamiz hozir mana kamerada. Ha. Bemalol Reels formatda, YouTube formatda ishlagani ham qulay. Kimga qiziqarli bo'lsa, power bankli yangiligimiz keldi. Bemalol murojaat qila olasizlar. Aktechga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.